나순경원 올렸다. 나마부 나마산산의 양복들. 아게네 출란 보도 불러? 73대. 7300000 bu. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hurmatli kanalimiz obunachilari hamda YouTube foydalanuvchilari. Mana bugungi sanamiz 12-iyun hafta kuniga chorshanba Yazyovon tumani Yazyovon chorva mol bozorida bo'ladi. Videolarimizga albatta like bosib, qo'llab-quvvatlab videolarimizni oxirigacha ko'ringlar. Katta buqalar, kichkina yosh ko'chatlaridan bo'ladi. Bugungi video roliklarimiz. Aka nechul bo'ldi bu? 9 million so'm bo'pti. Nechul bo'ldi aka? 11 million 500 ming. Bir million 500 ming bo'lib qoldi. Bo'g'ozmi bu aka? 20 million bo'libdi. Necha bo'ldi aka bu? 2 million 500 ming sovliq qo'y. Qisir aka. Aka bu necha bo'ldi? 64. Aka xunajim necha bo'ldi? Juda katta mol ekan bu. Necha bo'ldi? Buni bilmayapti. 16 million 200 ming deymiz. Yosh ko'chatlardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Bormanglar. Charchamayapsizlarmi, tuzaymizlar? Bu qalar necha puldan ekan bular? Bular ikkalasi 6,5 milliondan kam. Ikkalasi 6 million 500 ming so'mdan kami bor. Unisi bunisi. Monosichi? 6 million kam. Uni 6 million so'm kami bor. Bunisini 6 million so'm kami bor, narigisini 6 million 500 ming so'mdan kami bor. O'zidan asabim buzilib qoladi meni videolarim orasida. Mana kichkinasi necha pulga boryapti? Kichkinasi 6 million kam bor, 7 so'm. Bo'layotgan savdolari hozirgi bozor 5 million 300 ming so'mga boryapti ekan, berishmayapti ekan. Endi ozmoz jamchalik katta baland narx aytmayapti, ozmoz narx aytyapti. Bu ikkosiga nomer qoldirib o'tib ketamiz. 94. 94lik. 569. 569. 2010. 2010. Shu nomerga aloqa qilib so'rasa, xunajin novos bo'ladi. Doimiy xunajin novoslari bo'ladi ekan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqa qilib so'rasa va hozirgi nomeringizda Telegram, WhatsApplar bormi? Telegram, WhatsApplar. Telegram, WhatsApp. Telegram, WhatsApp bor. Kimga qiziq bo'lsa, aloqa qilib so'rasa. Bozoringizlar bersin. Yosh ko'chatlardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Qo'ysa bular novozmi, unajimmi? Novozmi. Nech pullar ekan pullari? 5,5 ga beraman. 5 million 500 ming so'mga bermayapsiz. Mashinasini 5 million 500 ming so'mga bermayapti. 6 million qildi deyapti. 6 million so'mga yo'q, berishmadi. Yosh ko'chatlari qimmat, kattalari juda arzonroq. Ashavara ikkovga 7 million 500 ming so'mdan bering deyapti. Kami bor deyapti. Jukun 12 million 500 ming so'mga berishmabdi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib o'rasizlar. Bo'ldi aka, hozir 1 minut.
Aka, molani nech puldan deyapsiz, uchovini? 8 ga bo'lar ekan. Molsini 8 million so'm. Molarda nech puldan? 7 dan kami bor. 7 million so'mdan kami bor. Molariga keladigan bo'lsa, shu 1 plusda chiqadi, 1 5 ga yaqinroq chiqib qoladigan muqachalar. Aka, qiziqadiganlarga nomer qoldiraylik. 93-lik. 535. 9235. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, akamizga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Manzil Shahrixonda, aka. Bo'ldi, aka. Yemoq ichmoqlari hamma joyida. Bo'ldi, aka. Bozoringizni bersin. Shunda xunajin savdolari bo'lib turibdi ekan. Qaysi biri? Uchosi 16.5. Uchosini 16 million 500 ming so'm hozir savdolari bo'lib turibdi ekan. Akalarim savdo qilib turibdi ekan uchosiga. Berishmayapti. 5 million 500 ming so'mdan. Qo'yib suyuqligi. Bu nech pul deyapsizlar? Ko'chat chiroyligini. Bormanglar. 7 ham kam bor. 7 million 500 ming so'm kami bor deyapti. Bo'ylariga keladigan bo'lsa, 1-5 atrofida chiqadi. Hozirgi savdosi 6 million 700 ming so'm qilishyapti ekan, berishmayapti ekan. Sifati bori qimmat, sifati yo'g'i arzon. Nech pulga boryapti aka? 5.5 ga. 5 million 500 ming so'mga boryapti ekan, berishmayapti ekan. Bunisi nech pul? Davo hormang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? 56.5 ga. Yat bergan. 56.5 ga. Mana yetib oshdi. Ha, zo'r ekan. Mol sifati kuchli ekan. Chiroyli mol ekan. 5 million 650 ming so'mga savdolari bo'lyapti ekan, bermay. Bo'lsa berib yuboramiz. 50 ming so'm qo'shilib qolsa berib yuboramiz deb. Bu yog'i ochiq o'yin o'tib ketdi. Kichkina o'g'li. Yoshli, yana 2 metr bo'ldi. 7 million qilishyapti. 6 million 700 qilyapti ekan. Bormi aka? Ortonman bo'ldi. Savdolari bo'lyapti ekan. Mash. Bari bo'lamanmi? Endi chichab mollar serobroq, hozir savdolari bo'lyapti. Aka nech pul berishyapti? Hozirgisi bo'layotgan 7 qilyapti. 7 million. 7 million qilishyapti ekan. Oma yetvoshlari zo'r, yaxshi mol ekan. 1-15 belisida chiqib qoladi. Mol yaxshi ko'rinmayapti-da. Osha ikkosiga ham savdolari bo'lib turibdi, so'rashdi. Aga qaysi biriga pul berdingiz? Bormanglar, qaysi biriga? 2.5 million berib ketdi. Ikkoga 10 million 500 ming. Mana ikkoga 10 million 500 ming so'm savdo qilishib turibdi ekan, berishmayapti. Bo'lari shu 1-5 pilusida chiqib qoladi, 1-2 santimetr, yog'i buyog'i. Mollar o'ta serob, xunajirlar serob ekan, novvoslar ichi ozroq kiribdi bugun, sifatlilari kamroq ekan. Nech pulga boryapti, o'sha savdosi? 58. 5 million 800 ming so'm qilishyapti ekan, berishmayapti ekan. Masha hozir barakasi bo'ldi. Nech pul bo'pti qo? Nech pul bo'pti bu? Bilmadim. Semiz qisir. Qisir ekanda, qisirlardan ko'rsatinglar deganlarga. Nech pul bo'ldi aka? 13 million. 13 million so'mga barakalari bo'pti. 13 million so'mga olish. Yaxshi, yaxshi qisir sigir ekanda. Sutu bor variantlardan ham bor ekan. Munosib. Bitta tuqqan variantlardan ham bor ekan. Aka, bularni pullari nech pul hormanglar? Pullari nech pul ekan aka? 6.5 dan. 2.5. 6 million 500 ming so'mdan so'rashyapti akalarimiz. Lekin ma'nosi yaxshiroq ekan.
suti ham bor ekan da. Suti ham juda ko'p emas, lekin bor. Nechta tuqqan aka bu? Bunisichi? Bitta tuqqan ekan, bunisi 3 ta tuqqan ekan. Aka, hormi, pul berdizmi bunga? Ha. Nech pul? Salkam 9 million. Salkam 9 million so'm savdolari bo'lyapti ekan. Ikki ham 9, 88. 8 million, 800 ming. Nechta tuqqan ekan bu? 2 ta. 2 ta tuqqan. Xonada bo'lsa 3 ta. Xonada bo'lsa 3 ta. Ona egiz tuqqani. Yo'g'i? Ona egiz tuqqan deyapti endi, rostmi yolg'onmi? 8 million, 800 ming so'm. Endi suvali rosti kerak ekan-da. Yoshroq ekanman. Endi sen hatta zo'rlari bor ekan, semiz variantlardan kuchlilari. Etvojlari ham balat ekan. Aka nech pul narx aytyapsizlar, hormilar? 20 million. 20 million so'm narx aytyapti ekan akalarimiz. Savdolarichi aka? 15 million. 15 million. Savdolari 15 million so'm bo'lyapti deyapti akalarim. Lekin sigirni tepasiga tuxum qo'ysa turadigan bo'lib ketibdi jonim. Yaxshi sigir ekan. Bo'ylari ham bo'ydor. Arqa holatlaridan. U ham qisirma aka, hormi. Nechta tuqqan aka? Nechta tuqqan? Bitta tuqqan qisir ekan. Shuti ham bormi? 1-2 litrmi? 3-tami? 3 litr suti bor deyapti. Bitta tuqqan ekan. Buni nech pul aka, hormi? 7 million 800 ming so'mga berishmayapti ekan. 7 million so'm, 7 million 800 ming savdolari bo'lyapti ekan, bermayapti ekan. Mana obunachilarimiz ozgina bo'lsa ham sizlarga ma'lumotlarni berib o'tib ketyapmiz. Endi kamchilik xatolari bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Yomon tepa ekan bu sig. Hozir qaysi biriga pul berdingiz, hormi? Qaysi nima? Qaysi biriga pul berdingiz? Mana uni 15.5 millionga berilmayapti. Ha, bo'g'azmi? Mana shuni 15 million 500 ming so'mga bermayapti. Nechta tuqqan bu? 2 ta tuqqan. 2 ta tuqqan. Lekin yaxshi suvali mol ekan. Suvali mol, og'iga qochmay qo'ygan. Ha. Ayposida. Ha. Qochmay qo'ydi. Dehqonchilik ekan sizlarga. Tog'larimizga dehqonchilik ekan. Zanjirlari bilan o'zingizda turibdi. Bozoringizni bersin, bo'l. Bo'g'azlarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz sizlarga. Aka nech pul qilishyapti bularni, bo'g'ozlarni, hormilar? Jupini 22 million so'm. Jupini 22 million so'm qilishyapti. 6 oylik bunisi ekan, 4 oylik bunisi ekan. Bu nechinchisini tug'adi, bu nechinchisini tug'adi? Bu 2, bu 3 ekan. Bu 2-sini tug'ar ekan, bu 3-sini tug'ar ekan. Sizlarga yollagan nomer qoldiraylikmi? 90-lik. 531. 1800. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib o'rasizlar. Manzil qayerda uka? 5 deb taslab. 5 deb taslab. Maslahat degan joydan ekan. Mana Yazyovonda o'zingizda, to'g'rimi? Yazyovondan. Yeb ichishlariga aka, yeb ichishlari sog'lomliklari joyida. Qirg'iz paroda ekan o'zi ham. Qirg'izistonda paroda ekan. Bittadan tuqqan ekan ham, yosh. 6 oylik, 4 oylik. Yaxshi mollar ekan bu. Bo'ylari ham bo'ydor. 1.25 pelusida chiqadi. Mana yurish turishlarini ham ko'rib qo'yinglar. Mana tutamlarini ham, halqalari ham. Yaxshi zo'r ekan aka. Zo'r, yaxshi mollar ekan. Nomerlarini qoldirib qo'ydik. Xudo xolisa aloqaga chiqsak, chiroyli qilib yo'lda qilaveramiz. Agar mabodo kelishib qolsanglar, dastlabki xizmati bor endi aka. Bo'ldi, aka bozoringizlar bersin. Bobada sotilib ketsa bunaqalardan yana bormi? Bor, bor. Bo'ldi, aloqaga chiqib o'rasizlar. Shu bo'g'ozga. Shu bo'g'ozga ham savdolari bo'lyapti shekilli.
Necha pul berishapti aka? Bilmayman, lekin $8 million olaver deyapti. 8 million so'mga. Moldoma sifati juda kuchli emas. 6 oylik ekan. Yana bola sigirlardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz sizlarga. Yaxshi mol ekan Qirg'izistonda. Mol ekan. Ellari bilan billa turibdi. 13700 ga barakasi. 13800 ga. Necha oylik bo'g'oz aka bu? 5 oylik. 5 oylik. Yaxshi, zo'r oldi. Nahama yo'q sifatiga qarab. Bu sotildimi endi aka? Necha pul bo'ldi? 8.5 bo'ldi. Simental ishqibozlariga. Mol yiriliklari dedik. Biz akamizdan ma'lumotlarni olib, iloji bo'lsa berishsa nomerlarini qoldirib o'tib ketamiz. Aka hormanglar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzingizmisizlar? Savdolari bo'layaptimi aka hozir? Bo'layapti. Nech pullar haydayapsizlar aka? Endi biz aytayapmiz, 1.40 bo'ldi. 4 oylik bo'g'oz. 4 oylik bo'g'oz. 18 ta suti bor, 2 ta bola qo'shilgan. 2 ta bola qo'shilgan. Hozir 4 oylik bo'g'oz. 4 oylik bo'g'oz aka. Tekshirib ko'rdik, javob. Tekshirib ko'rdik, javob deyapti. U endi mana shu o'zimiz O'zbekistonga kelib qochdimi bu yo ashadan qochib kelganmi? Yo'q, bu battadan qochgan. Mana shu yerda qochgan-a? Ha. Ikkov bolasi ham hunajini? Hunajini qo'shilgan. Ha, qo'shilgani ikkovsi ham hunajini ekan. Mana shu yerda savdolari ham bo'lib turibdi, lekin narigisini sifati zo'r ekan. Endi mana shu kichkinaligi uchunmi hali unchalik sifat kirib ketmayapti. Aka bo'layotgan savdosini necha pul bo'layapti deyapsiz? 1.40. 1.40 million so'm bo'layapti deyapti ekan. 39 million so'm. Oma sigir katta sigir ekan-da. Nimatta sutdorlari bolasi novvoslaridan ko'rsatib o'tib ketamiz aka, egalari ruxsat berishsa. Hormanglar aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Uyimizlar. Tutanlar ham 15 litr sutga beramiz. 15 litr sutga beramiz deyapti. Bolasi novvosa. Nechinchi bolasi aka? 3 yo 4-chi bolasi. 3-chi yo 4-chi. Bir katta butun. 8 kilo ekan-da aka? Yuvosh, yuvoshliklari ham yuvosh. Mana shunga sog'i beramiz biz aytamiz. Mana mana shu polvon sog'i berar mana sizlarga bir obunachilarimizga qiziq oladigan bo'lsa. Sekin-sekin. Bolalik qilyaptimi? Ha. Yo, mayli aka, qo'y qo'yavering polvon. Yuvoshligi rasa yuvosh ekan. Sigir o'zi. O'zi bilinib ham turibdi. Endi aka, buni gapi pulida qiziqda. Yengil qilib ayting, xudo xolasa obunachilarni telefon qilib olasizlar aka. Bo'ldi aka. Hozir molni 15 million 600 ming qilishdi. Bo'layotgan savdolarni. Ha. 16 million 200 ming berishsin. Narx aytayapti 16 million 200 ming. 15 million 600 ming qilishdi hozir. Endi 16 million 200 ming narx aytaman endi. 16 million 200 ming so'm ozgina kami bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa akamizni hozir nomerlarini qoldiramiz. Ayting aka. 633 633 90lik. 90lik 633 43 15. 43 15. Manzil qayerda aka? Qorazon qo'ldagi Yazyovonda Mintinorda. Yazyovonda Mintinor degan joydan ekan aka, Mintinordan. Mabodo telefon qilib sizga kelishib qolsanglar aka, dastavkalarni qilib beraveramiz. Biz bo'yicha qilib beramiz. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Yaxshi mol ekan. 15 taga sutiga nima qila oladi aka? Qarang, bizo molingizni hozir kelishdik deylik. Nech pulgadir endi obunachilarim oldi kelishilgan narxga. Hisob pullardan 1 million 2 million qolsa bo'laveradimi? 1 million 2 million emas, 5 million qolsin. 5 million qolsin. 1 2 million emas, 5 million. Hozir 3 ta mol sotganmiz.
4 milyon pul oldu. Qolgan pulni hamma yo'q narsa edi. Hammasini narsaga beryapmiz. Mana 1 million 1 million narsa oldi. Narsaga 1 million berib ketishyapti mol olib. Gap yo'q aka. Unaqa pul unaqa joyda xijolatsiz joy yo'q. Siz aka molingizga ishonganingiz uchun shu narsa bo'lyapti. Kam bo'lmay aka. Sizga odamlar juda kam. Xudo xolasa aka. Alloh barakasini bersin 1 so'm bo'lsa ham. Bo'ldi, bozoringizni bersin aka. Yine bola sigirler qatoridan. Üçüncü bolası bolası novvas mı? Üçüncü bolası bolası novvas. Tişler 8 kuray mı? Yo basken mi? Basken yok abi. Tişler 8 7'de 8'de sütü bordi yaptı. Alttaki biri orası lan. Tanım. Kulları ne süpürüyendi ki? Unter milyon 600 bin so'mga boryapti, bermayapsizlar. O'zingizlar nechta pullar qaytyapsizlar aka? 15 ga bo'lsa sotaverasiz. 7 8 sotaverasiz. Sho'lari yo'q. Sho'mas. Yosh bolalar ham sotaveradi. Sho'mas. Yosh bolalar ham sotaveradi deyapti akalarimiz. Hozir. Zo'ravoy. Usti ham yengga sotaveradi. Aka yerga solmay qo'ying. Qiziqadigan obunachilarimizga nomer qoldiraverasizmi aka? Ama aka bizi obunachilarimiz ko'proq Rossiyalardan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan ham kuzatishyapti. Endi misol uchun endi o'zlari yaqda bo'lsa ham misol uchun mana shu siz bilan kelishib turib pullarni o'tkazib beradigan bo'lsa, uylariga dastavka qilib beraverasiz-da. Nasi beraveramiz. Bo'ldi aka. Bugun sotib olasizlarmi? Bugun sotilib ketadimi? Gap yo'q, bozoringlarni bersin. Gap yo'q. Akalarimiz dehqon akalarimiz. Nomer qoldiring endi. Avvalo sotilib ketsin. 99li. 99li. 486 1510. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Akamizga dehqonchilik ekan. Bolasi ham ammo go'zal. Obunachilarimiz mo'molda hali savdolari bo'lib turibdi. Endi hali akalarimizdan ma'lumotlarni olganmiz, nomerlarni olganmiz kelmadi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Aka nomer qoldirib ketinglar. Hali nomeringizni so'ramay o'tib ketibman. 91li. 91li. 110. 110. 5300. 110 5300. Qiziqadigan akalarimiz aloqaga chiqib ko'rasizlar. Nima aka, narigisi ham sizlarnikimi yo bitta mashinami? Bu nariga boshqa. Bo'ldi. Bozoringlarni bersin. Bollari qo'shildi. Bollari qo'shilgan. Hamma yo'qlarni navbatdagi simental parodali sigirimizni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Buni ham bo'ylari bo'ydor. Aka, bu bug'ozmi, qisirmi? Qisir 15 ta suti bor deyapti, bitta tuqqan ekan. Nechta sutga? 15 taga berilaveradi. 15 taga berilaveradi deyapti akalarimiz. Shertori 2 dona xolos. Kuraylari ham 2 kuray ekan. Birinchisini bitta tuqqan ekan. Bolasi qayerda buni aka? Bo'ldi, urug'chiligiga. Naslchilikda bolasi qoldi. Naslchilikda bolasi qopti. Qiziqadigan obunachilarimizga nomer qoldiraveramizmi aka? 99li. 880. 91. 91. 93. Pullari nechta bo'lganda aka buni? Orzon aka 23 deyapsa kami bor aka. 20 ishtira beramiz. 23 million so'm. Dastavkani beramiz. 23 million yo'q bo'laveramiz. Farg'ona bo'ylab bo'lsa dastavkasini qilib beraverar ekan. Andijonga andijonlik akalarimiz, namanganlik akalarimiz o'zingizlar kelib ustida ko'rib, iloji bo'lsa kelishib olib ketaverasizlar. Sog'ib ko'raveradi. Apparatga ham, qo'lga ham unaverar ekan. Sog'ib ko'rib o'lchab ne olaveradi. Sog'ib ko'rib o'lchab keyin olaveradi deb. Gap yo'q aka, sigir zo'r sigir ekan. Ham yosh ekan. Akalarimizga dehqonchilik ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Aka bozoringlarni bersin.